Sizlar bilan o'qishga tayyorlanamiz. Menga juda ham ko'p keladigan savollardan bittasi: qayerda o'qiysiz? O'qishga ketyapman deysiz, qayerda o'qishingizni aytmaysiz deysizlar. Sizlarga qaysi o'qishda o'qishim haqida gapirib beraman. Oldin shu заказ qilgan oynamni sizlarga ko'rsatib ketmoqchi edim. Shunaqa удобный, xohlagan joylarga ko'tarib olib qo'ysanglar bo'ladi. Narxi ham shunaqa arzon, qizlar, atigi 1 million. Tigu moda akademiyasi dizaynerlik sohasida o'qiyman. Hozir o'qishga ketyapman. Undan oldin yeyishga narsa oldim, uyda ovqatlanmadim. Kechga qolayotganim uchun Yandex o'zida yevardim. Сразу gruppaga kirib, "Qizlar, dars o'tmay turinglar, man kechga qolyapman", deb yozib yubordim, chunki bugun bizda eng asosiy menga kerak darslik edi. 6 yoshimdan beri narsa tikishga o'qiyman. O'zimga xohlagan fasonimda narsa tika olaman, lekin birovga tikishga qo'rqaman. Tikishni bilsangiz, nega o'qiyapsiz deyapsizlar? Asosan mana shu modellashtirish darsligi uchun o'qiyapman. Darslarimni tezda qilib oldim. Sinfda eng ko'p gapiradigan qizman bo'lsam ham, hamma ishlarimni erta bitirib chiqib ketaman. Shunaqa opacham bilan o'zimga чехол olib, Yandex chaqirib uyga ketdim. Uyga charchab kelganim uchun unaqa ko'p ish qilolmadim. Ozgina uydagilar bilan o'tirib, biroz kitob o'qidim va makiyaj qilganimdan foydalanib, TikTok oldim. Vlog sizga yoqqan bo'lsa, menga obuna bo'lishni unutmang.